Hozir ana tunnelga kiryapmiz, ana kinolardagi qo'rqinchli tunnelga. Alo? Yo'q, mana. Nima bu, bu tunnel? Ey? O'zi birinchi kun, bugun keldik обед ga. Lekin полный o'zimiz aylanib yuribmiz. Birontadan hech narsani so'rayotganimiz yo'q. O'zimiz mana sekin sekin ketyapmiz, aylanib, sayohat qilib. Mana bular kechqurun ana ular jinoyatchilar turadigan anasi podval. Kechga ham bir o'tib ko'rsatamiz. Kechga ham bir o'tib ko'rsatamiz, kechga bu yerga nimalar bo'lar ekan hozir. O'zini nimalar ko'cha bolalari bo'ladi, shular o'tiradigan ko'chasi ekan. Bu tomondan chiqamiz, e. Tepadami yo'q?